Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, uzoq sizlar so'ruvdinglar, tuning qilingan mashinalarni ham ko'rsating, qanchaga tuning qilinyapti, nima qilinyapti, shulardan ham ko'rsatinglar. Bizga diskiga kelgan kunimizda bitta okamizga Sparkda diskga qo'ydirayotgan ekanlar, ko'rib qoldi. Bir ko'zimizga chiroyli ko'rindi, ichlarini ko'rsam, ichlari ham yasatilgan. Bugun shuni qisqacha obzorni qilamiz. Yoqadi degan umiddaman. Agar yoqsa kommentariy qoldiringlar. Shunaqa mashinalarni ko'rib qolsam, tutib olib, mana shu sumka qilamiz, xudo xolasa, cho'tki qilib. O'rtoqlar, mana birinchi ko'rgan narsamiz ko'zingizga ustidan tashlanayotgani 18 diski. Mana Mercedes diskasi ko'rayotgan bo'lsangiz, o'ga necha pul qo'ydirdingiz? 1000 ga tushdi, 1000 dollarga tushibdi mana ko'rayotgan bo'lsangiz. 18 diskamiz juda ham cho'tki chiqqan. Bu yerda ko'rasizlar, tonirovkalar qilib qo'yibdilar. Ya'ni Sparkga qanaqa turadi degan okalarimizga oq rangga yarashadimi, yarashmaydimi? Bu juda chiroyli turibdi. Keling unda oldi taraflardan ko'rsatinglar. Oldi taraflar. Bu yerda biksiyonli qo'yilgan ekan. Mana yonlardan olasiz. Tak. Mana diskani yaxshilab ko'rsating. Mana o'rtoqlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda lupalar qo'yilgan, biksion qo'ygan ekanlar. Mana cho'tki turibdi. Adashmasam yorchilari ham zo'r bo'lsa kerak. Oke, bitta nima qilib berasizmi? Migat qilib berasizmi? Yoqib ko'rasizmi bitta? Chiroqlarni bitta yoqib qo'ying. Chiroqlarni oling, bitta ko'rsatamiz. Tumaninglar, u ham tuning qilinganmi? Tuman ham, tumanga ham biksion ekan. Keling, mana buni ko'rsating yonishini. Bitta migat qilib yuborasiz, brat. Mana, mana. Qana yorqishini ko'ring. Cho'tki. Zo'r. Mana shu ust tarafdan ko'rdinglar, mana diskani bu yerdan yaqinroqda ko'rsating, mana bitta saru aponisi deydimi, nima deydi? Tormozi kalotkasi ustida turadigan narsasi. Biram ichlarini ham qaranglar, saru qilib takoy. Vashe. Gapiyor. Vashe mana desib o'p ketibdi bu yog'i. Mana do'stlar, diskalarni ko'rdinglar, endi kelinglar salonlarni ko'ramiz. Eng qiziq joy buni salonida. Mana. Salonni ko'ramiz. Bu yerda bizlarning ko'zimizga tushayotgan 205 Mercedes rulimiz, 205 Mercedes sidinalarimiz, 204 bar Mercedes u ham. Keyin ko'rayotgan bo'lsangiz, yonadigan deflektorlarimiz qo'yilgan. Bu ham Mercedesniki, uni ko'pchilik biladi, yonadigan deflektorlarimizni. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana ichlarini ham ko'ringlar. Do'stlar, keyin yana bitta sizlarga savol tug'ilishi mumkin. Bu mashinaga necha pul ketgan ekan degan. Necha pul ketgan ekan? Okadan so'radik, 3000 dollar atrofida tonirovkalari bilan ketgan dedilar. Bu mana kanalimizda eng chesni aytgan okamiz bo'ldilar, chunki ko'plab videolarimizda ko'rgansizlar. Videolarimizda mamincha dollar ketdi desam, birinchidan o'zingiz ishonmagansizlar, ikkinchidan boshqacha samnimenlar bo'lib qolgan. O'shaning uchun ichkariga o'tirganimda men yana bir ikkita narsalarni aytib ketaman. Deflektor etdim, bu yerda yana karozera qo'yilgan. Karozera qo'yilgan. Karozera menimcha qolgan joylarini etdim, mejgar putlari bor, akvaprintlar qilingan. Kelinglar orqa tarafidan bitta chiroyli qilib ko'rsatamiz. Kelinglar, mashinaning orqa qismini ko'ramiz. Orqa qismida bizani ko'zimizga tashlanayotgan narsalari, birinchi bo'lib buni farasi 222 Mercedes fara qo'yilgan. Ya'ni shu Mercedes stili demoqchiman. Ya'ni kommentariyada boshqa fikrlar bo'lib qolmasa, keyin difuzorlarimiz qo'yilgan. Difuzorlarimiz ham juda ham chiroyli ochib turibdi mashinamizni. Mana orqalari ham, yonlari ham kruvi tonirovka qilingan. Buni ko'rdinglar. Yana nima deyishimiz mumkin? Orqada skromni tuning qilib qo'yilgan. Unaqa juda ham ko'p gapirishga gap ham yo'q. Juda zo'r. Hammasi Mercedesga moslangan. Ey, juda ham chiroyli qilingan. Ey do'stlar, video yoqsa like bosish esingizdan chiqarmanglar, asosiysi. O'sha diskni qo'yayotgan paytlarda bizga juda ham bir qiziq tuyuldi shu mashina. O'shaning uchun sizlarga obzor qilish uchun okamizni tutib olib, ozgina vaqtlarni oldik. Adashmasam chiroyli video chiqdi degan umiddaman. O'rtoqlar, yoqqan bo'lsa aytganimdek like bosishni unutmanglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Bundan dahshat videolarimiz xudo xolasa chiqishdan davom etadi. Do'stlar, diskani videosini ko'rmagan bo'lsanglar, oldingi videomizga o'tasizlar, diskani videosini ko'rasizlar. Agar diskani videosini ko'rayotgan bo'lsanglar, Sparkga videosiga o'tasizlar, Spark tuning qanaqa qilingan, nima qilingan, to'liq obzorni ko'rasizlar. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi do'stlar. Ko'rishguncha salomat bo'linglar.